Bugun sizni mana shu pullarni ishlatishga taklif qilsam, nima deysiz? Kiyimlarimizni almashtirib olishga esa 1 soniya vaqt bor. Tick tock, tick tock, tick tock. Bugungi lukimiz tayyor. A qayerga borishimizni siz taxmin qilib bo'ldingizmi? Bugungi manzilimiz Toshkent City Mallning birinchi qavatida joylashgan qo'l soatlari va zargarlik buyumlari sotiladigan Time magazini. Bu magazinda dunyoga mashhur brendlarni uchratasiz. Assortimentda 35 tadan ortiq mashhur brendlar bor. Shu jumladan Citizen, швейцарский Edox va Claude Bernard soatlari. Italiyaning mashhur brendi Emporio Armani ham bor. Shaxsan menga ayollarni qo'l soatidan ko'ra erkaklarni qo'l soati ko'proq yoqadi. Qisqasi, bu yerda siz o'zingizni didingizga mos soatlarni topishingiz juda oson. Nafaqat qo'l soati, balki keng turdagi zargarlik buyumlari ham sotuvda bor. Menga ko'proq yoqqani bu испанский brend Pidi Paula. Bu go'zallikni men kamera orqali ifodalab berolmayapman. Albatta, siz kelib buni jonli ko'rishingiz kerak. Ha, aytgancha, mening nomimdan kelganlarga 10% chegirma ham bor. Men esa mana shunday yaxshi kayfiyatda sizlar bilan xayrlashib qolaman. Ko'rishguncha.